Assalomu alaykum dehqon bobolar. Mana bodringlarni ustki tarafidan ham bir ko'rsatay dedim. Yashilligi chiroyli turibdi. Mana ko'rgan bo'lsangiz arasini tahasini qoldirib yana undan keyingisini ishkomli qildik. Bu tarafini. Xo'sh, bunisiga bitta sim tortdik o'rtadan. Bunisiga bo'lsa ikkita sim tortdik. Mana bunga. Yuqorisidan ko'rsatyapman. 2 metr balandlikka ko'tarilgan. Yuqorisidan ko'rsatyapman turka. 2 metr balandlikdan bu tarafga qarab bir-biriga o'tkazilgan. Ana simlari. Tutumlar tortilgan yog'ochlardan. Bu tarafdan bitta tortilgan. Xo'sh, bunga yaqinga o'g'itlab chiqdim. Nima berdim? Selitra, karbamid, kaliy, amafos, tovoq porilaridan kam-kamdan aralashtirib endi bitta bitta sop chiqdimu, lekin aralashtirib sop chiqdim buni. Buni bitta selitra berib yo karbamid berib o'stiramiz desangiz, bular ham mana odamga o'xshab hadeb ovqatni bir xil nonni yo piyovani o'zini ichaversangiz yo sho'rvani yo oshni o'zini yeyversangiz yoqmaydi. Shu uchun kam kamdan bo'lsa ham ko'p emas aralashtirib berish kerak. Mana shunday. Endi pastdagi mana hosillarini ham bir ko'rsatib o'taman. Hozir yuqori tarafdan ko'rsatyapman buni. Bugungi cheslamiz, sanamiz, vaqtimiz 27 avgust seshanba kuni ekan. Soat 14:00 vaqti bilan 2024 yil. Yana nasib bo'lsa buni 2 oy hosilini olish niyatimiz bor. Xohlasa endi pastki taraflarni ham bir ko'rsatib o'taman. Qiziq bo'lsa sizlarga. Mana bu pastki taraflari. Hosillarini mana yuqoridan ham o'zi buzib olyapmiz. Tayyor bo'lganlarini. Xo'sh. Tepalari ko'rgan bo'lsangiz ham yashil bo'lib turib barglari mana. Hosillarini ham. Bilan havoni issiqligi ko'p yaxshi ko'rinadimi, ko'rinmaydimi? Hosillar. Hozir. Hosillari. Ne ko'rsatib o'taman bu yerda. Ikkita sim tortganman. Bunisiga bo'lsa bitta sim tortdim o'rtadan. Mana gapdak. Nima deydi? Ekonomichni bo'lsin dedim. Bular niki ancha hosillar uzun bo'lib hosil tuyib qoldi. Hosil nima deydi? Bir-biriga o'tib qoldi bular. Bular. Yana nima ishlar qildik? Mana shu bodringlar tayyor bo'lganlarni o'zi biz olyapmiz.
mana bu hosillarini qarang, pastga ham hosillar yaxshi bo'lgan. Ko'rinishlari yaxshi hozircha. Ko'ramiz qani mana bularni. Pastga tushib ketganlarini aylantirib yuqoriga chiqarib har kun bir aralab ko'raman. Mana tushib ketib qayrilib sinmaslik uchun pastga tushsa ham sina ekan bular. Keyin bir biriga o'tib ketganlarini ham mana bolari bir biriga o'tib ketgan mana. Bularni mana bu tarafga qaratib qo'yapman. Tarafga. Birga o'tib ketmaslik uchun. Mana bularni ham tepalarga chiqarib yuborish kerak. Pastga sinadi bular. Hammasini har kuni bir nazorat qilib turibman buni. Shularni qarab ko'z yugurib turib har kuni. Hozircha qiladigan ishlarimiz shular. Obuna bo'lib kelgandan hozirgacha nima ishlar qilganimiz, oqpashshaga qarshi kurash, shirinchaga, o'rgamchak kanallarga, sarg'ayishlariga, o'g'itlariga buni qanday beryapmiz, hammasini yashnatuvchi dorilar haqiga ma'lumotlar berib borganmiz. Qiziq bo'lsa obuna bo'lib ko'rib boringizlar. Hali yana nasib bo'lsa videolar qo'yib boramiz davomlarini, nima ishlar qilganimizni. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.